Так, hurmatli akalar, bitta yomonidan ko'rsataymi? Chevrolet Gentra 2023-24 yil, 3 paytda, avtomat коробка, eng full varianti. Mashinamizni holatini ko'rishingiz mumkin. Ideal bo'lib turibdi. Краска lar top toza, пробег 16 ming kilometr. Mashinamizda полный keramika полировка lar qilingan, американка faralari bor. Oldiga солнцезащита лобовой lar urib qo'yilgan, круговой тонировка расширения lari bor. To'rtta yaxshi yumshoq balonlari bor. Краска lari top toza, ideal holatda. Ko'rishingiz mumkin, hech qanaqa mayda chuyda царапина, chaqa chuqalari yo'q. Hozir man sizlarga salonlarini ko'rsataman. Mashinamizni salonlari ideal holatda bo'lib turibdi. Сиденья larni ko'rishingiz mumkin, yengidek bo'lib turibdi. Торпедка, обшивка lari. Pastda nomer qoldiramiz, bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Kimgadir qiziq bo'lsa, biz bu mashinamizni 15 200 dollarga berib yuboramiz.